Assalomu alaykum aziz do'stlar, Orient Motors'dan e'tiboringizga yangi Mercedes Maybach S580 avtomobilini havola etamiz. Ushbu avtomobil 4 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan bo'lib, 503 ta ot kuchiga ega. 0 dan 100 km/soatgacha turuv 7 sekundda tezlanadi. Avtomobil ichki qismi to'liq jigarrang hamda qaymoq rang charm bilan qoplangan. Old o'rindiqlar, yuqori komfort o'rindiqlari, elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega. Akustik tizim Burmeister 4D. Mana shunaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil ichki qismi. Tom to'liq panorama, 360 gradus kamera, avtoparkovka, adaptiv kruiz kontrol, Distronic, 4 zonali klimat kontrol, orqa o'rindiqlar, birinchi klass o'rindiqlari, elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega. Orqa yo'lovchilar uchun multimedia boshqaruvi uchun planshet hamda orqada mana muzlatgichlari ham bor. Va undan tashqari yana bir eng qiziq funksiyasi bu orqa eshiklar elektroprivodda ochilib yopilish funksiyasi. Undan tashqari yana juda ham ko'p qiziqarli yordamchi funksiyalarga ega avtomobil. Ushbu avtomobil haqida yana to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun barchangizni Orient Motors'ga taklif qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.